Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلص لره قرآن طالب لره قرآن كريم شيدا لره الله سبحانه وتعالى نين فضل مرحمة بلن وزات نين موجز كلامه سنج كلامه إنسانيتنا آجز قلدروچه Kelam, Kur'an-ı Kerim'ini örgenişle devam etmektemiz. Allah Subhanehu ve Teala Kur'an'ı okuşunu, örgenişini özü müyesser etken kişilerge özü nasip kılıp müyesser etişi, nasip buluşu bu her bir insan üçün ülken şereftir. Şunun üçün ötken sohbetlerimizde Qur'on-i Kerimdan bir sura o'rganish barobarida Qur'onga doir, mana shu ta'limga doir ayrim ma'lumotlarni qo'shimcha qilib kelayotgan edik. Jumladan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning qiroatlari ta'rifi bilan tanishdik, vasflarini bildik, qiroatlari vasfini. Endi men o'zim o'ylab turibman, har gal biror bitta yo ikkita Qur'on-i Kerimni o'qish Qur'on o'qish fazilati haqida ham to'xtalib o'tsak va bu borada kelgan hadislardan birga-birga o'rganib borsak, inshaalloh juda yaxshi bo'ladi va Qur'on o'rganishimizda, Qur'oni Karimni demak, yaxshi ko'rishimizda, unga muhabbat qilishimizda, uni qiroatini qunt bilan o'zlashtirishimizda bu ma'lumotlar ma'naviy bir asos bo'ladi. Shu ma'noda men eng mashhur hadislardan biri Qur'on o'rganish borasida so'z ketganda birinchi bo'lib aytiladigan hadislardan Hazrati Usmon ibn Affon roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadis bilan ushbu turkumni boshlamoqchiman. Imom Abu Davud, Imom Buxoriy, Imom Abu Davud, Imom Termiziylar rivoyat qilgan bu hadisni Usmon ibn Affon roziyallohu anhu aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Khayrukum man ta'allama al-Qur'ona va 'allamahu. Sizlarning yaxshilaringiz, eng yaxshilaringiz Qur'onni o'rgatgan va uni boshqa Qur'onni o'rgangan va uni boshqalarga o'rgatganlaringizdir dedilar. Demak, islom ummatining eng yaxshisi, musulmonlarning eng afzali bu Qur'onni o'rganib uni o'rgatadigan kishilar hisoblanadi. Ushbu ma'nodan kelib chiqib, buyuk sahobalardan tortib bugungacha islom ummatining eng ilg'or vakillari, Alloh o'zi saylab olgan insonlar umrlarini Qur'on o'rganishga va Qur'on o'rgatishga bag'ishlab kelmoqdalar. Ummatning qorilari tarixiga nazar soladigan bo'lsak, ularning aksari umrning birinchi qismini Qur'onni o'rganishga bag'ishlab, ikkinchi qismini esa Qur'onni o'rgatishga bag'ishlab keladilar. Mana shunday bo'lib, ularning har biri zanjirning bir halqasi bo'lib xizmat qiladi. Go'yo halqaning bir qismi, yarmi Qur'onni o'rganish qismi bo'lsa, u oldingi silsilaning oldingi yuqori qismiga tutash bo'ladi. Silsilaning ikkinchi qismi halqaning ikkinchi qismi esa bu Qur'onni ta'lim berish jarayoni, Qur'onni ta'lim berish bosqichi bo'ladi-da, bu keyingi halqaga ulanish uchun xizmat qiladi. Qiroat imomlarining har birlarida mana shu fazilatni ko'rish mumkin. Qiroat ustozlarining aksari umrlarini Qur'onga bag'ishlagan kishilar bo'lishgan. Boshqa ilmlardan ham ko'ra Qur'onga ko'proq e'tibor berishgan. Ularning bunday fidokorliklariga, bunday muhabbatlariga sabab bo'lgan eng
ulug omillardan, asosiy omillardan biri mana shu siz bilan biz o'rganib turgan hadis sharif hisoblanadi. Demak, insonlarning yaxshisi kim degan savolga Rasululloh alayhissalotu vasallamdan kelayotgan javob, insonlarning, mu'min musulmonlarning eng yaxshisi Qur'onni o'rganib, uni boshqalarga o'rgatadiganlardir. Shuning uchun har birimiz mana shu fazilatga dohil bo'lishga, mana shu fazilatdan bahramand bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Loaqal farzandimizga bilgan suralarimizni o'rgatib, ushbu fazilatga dohil bo'lib kirib olsak bo'ladi. Ba'zi bir ulug'larimiz ushbu hadis sharifda aytilgan yaxshilar qatorida vafot etay deb umrlarining so'nggi paytigacha Qur'on o'rganish va o'rgatishni to'xtatmagan ekanlar. Buyuk qiroat shayxlari, ulug' qiroat, mashhur qiroat shayxlari bor hozirgi zamonamizda ham. Ular bir necha yil bo'lgan ustozdan ta'lim olib, ustozning ijozasini olib ta'lim berishga kirishganiga bir necha yil bo'lgan. Lekin har yili bir borib ustozdan o'tkazib olar, ustozga o'qib berar ekanlar. Ustozimiz Badriddin Qorakam ham mana shu xislatga e'tibor bergan edilar. Har yili Ramazondan oldin Qur'onni to'la hifz qilib, bir necha yil xatmiga o'tganimizdan keyin ham shogirdlarga Ramazondan oldin Qur'onni bir takrorlatib, eshitib, o'zlari uchun ham malaka bo'lib, shogirdlarni bu bilan demak Ramazonga tayyorlab, mana shu zaylda demak Qur'on ta'limida davom etish. Mana shu zaylda Allohning rasuli, Rasul akram alayhissalotu vassalom aytgan yaxshilar qatori safida bardavom bo'lish nazarda tutilgan edi. Yana bir hadis sharifni eslaymiz. Xatib va Daylami rivoyat qiladi. Anas ibn Malik roziyallohu anhu aytadilar. Rasululloh alayhissalotu vassalom dedilar. Kim Parvardigori bilan so'zlashishni istasa Qur'on o'qisin. Bu hadisni anchayla zaif degan naqllar, demak, muhandislarimizning xulosalari ham bor, lekin mazmuni albatta bor gap. Negaki siz agar bir kitobni olib o'qisangiz, xuddi muallif bilan gaplashayotgandek bo'lasiz. Xuddi u bilan suhbat qurayotgandek bo'lasiz. Alloh bilan suhbatlashishni istaysizmi? Marhamat, Qur'on o'qing. Allohning sizga so'zlashini, sizga xitob qilishini istaysizmi? Marhamat, Qur'on tinglang. Mana shu ma'noda Qur'oni Karimni o'rganish juda buyuk baxt, juda buyuk sharaf hisoblanadi. Chunki bu Allohning kalomini o'qish, Parvardigor olamning demak so'zlarini tilovat qilish orqali u zot bilan suhbatlashish, u zotning suhbatidan bahramand bo'lish ma'nolarini o'z ichiga oladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onni o'rganish va o'rgatish borasida hammalarimizga o'zi madadkor bo'lsin. Parvardigor olam bilan u zotning kalomi orqali suhbatlashish, so'zlashish demak sharafi bandaga muyassar ekan. Bu kalomni Alloh nozil qilgandek tilovat qilish, u zot ta'lim bergandek qiroat qilish baxtini Alloh hammalarimizga nasib aylasin. Endi bugungi surani o'rganishga kirishamiz. Bugun mushaf tartibi bo'yicha 109-chi sura, lekin nozil bo'lish tartibiga ko'ra 18-chi sura hisoblangan Kafirun surasini o'rganamiz. Bu sura demak mushafda 109-chi o'rinda keladi, bir tartib soni bo'yicha. Nozil bo'lishda esa 18-chi bo'lib nozil bo'lgan. Bu suraning nomi Kafirun, kofirlar surasi deb ataladi. Mana shu joyda nozik bir ishora bor. Kafirun so'zi agar kofirlarning surasi ma'nosida bo'lsa, ko'pchilik hayoliga birinchi keladigan ma'noda. Al-kafirun so'zi
Arab tili qoidasiga ko'ra al-kafirin deb aytilishi kerak. Suratul kafirin deb aytilishi kerak edi. Lekin bu yerda al-kafirun so'zi naql ma'nosida, ko'chirma so'z ma'nosida, ya'niki atoqli ot ma'nosida alohida ajratib olinganda unga keyin sura so'zi qo'shilgan. Shuning uchun al-kafirun surasi deyiladi. O'zbekchada kafirun surasi deb aytsa mumkin, hisob mumkin, joiz hisoblanadi. Bu suraning nozil bo'lish sababi haqida Ibn Ishoq o'zining Sirat kitobida Vahidi Asbobun Nuzulda bir naqlni keltiradi. Unga ko'ra Qurayshning katta zodagonlaridan Umayya ibn Xalaf, Valid ibn Mug'ira, Aswad ibn Muttalib, As ibn Vaillar Rasul Akram alayhissalotu vassalom Ka'bani tavaf qilish uchun chiqqanlarida ro'para kelib qolishdi. Ular Qurayshning keksalari, yoshi kattalari edi, peshqadamlari hisoblanardi. Ular payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga murojaat qilishdi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, key yaxshisi bir yil biz sen ibodat qilayotgan ilohga ibodat qilaylik, bir yil sen biz ibodat qilayotgan olahalarga ibodat qil, bularni inkor qilmasdan. Ana shunda ikkalamiz ham bir-birimizning ibodatimizdan bahramand bo'lamiz. Ya'ni agar sen aytayotgan gaplar haq bo'lsa, sen aytayotgan iloh haqiqiy iloh bo'lsa, biz ham unga ibodat qilishdan nasibador bo'lib qolamiz. Bizning olahalarimizga ibodat qilish ham savobli yaxshi ish bo'lsa, mabodo sen ham ularga ibodat qilishdan bir benasiba qolmaysan degan ma'noda taklif aytishdi. Shunda Rasul akram alayhissalotu vassalom ma'azalloh, Alloh o'zi asrasin, Allohga shirk keltirishdan Parvardigorning o'zidan panoh so'rayman dedilarda ularga rad, keskin qat'iy e'tiroz javobini berdilar. Shunda ushbu sura nozil bo'ldi. Bu suraning ma'nosi bilan tanishganimizda bu nega yuqoridagi demak hikoyaga bu sura nozil bo'lganini yana ham tushunib olamiz. Rasul akram alayhissalotu vasallam sura nozil bo'lganda keyin surani qabul qilganlardan so'ng chiqib Quraysh kofirlariga haligi taklifni qilgan Quraysh mushriklariga surani o'qib berganlar. Ular demak qo'ltig'idan tarvuzi tushib noumid bo'lishgan. Ular bu bilan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni da'vatdan to'smoqchi edi. O'zlarining olahalari puch ekanini hamma bilib tushunib borayotganidan tashvishga tushib Rasul akram alayhissalotu vasallam orqali bu xatarni oldini olish payida hech yo'q bir marta bo'lsa ham bir yil bo'lsa ham ibodat qilib qo'ysa bizni demak fikrlarimiz qo'llab quvvatlanib qolardi degan ma'noda ana o'sha taklifni qilishgan edi. Ularning e'tiqodi nihoyatda subutsiz ekanidan haligindek tutruqsiz gapni aytishga ham jur'at qilishgan. Alloh o'zi adashtirmasin. Endi surai karimani o'rganishga kirishamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ
ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين
لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ Endi ushbu surada sodir bo'lish ehtimoli yuqori bo'lgan xatolardan ayrimlarini eslab o'tamiz. Birinchisi قُلْ يَا قُلْ يَا mana shu joyda قُلْ يَا قُلْ يَا lamni tebratish ko'p uchraydi. قُلْ يَا قُلْ يَا bo'lsa lam tebranib qoladi. Qalqala harflari esa 5 ta uning ularning ichida lam yo'q. Demak قُلْ يَا قُلْ يَا يَا أَيُّهَا Bu joyda demak mad bor. Madni biz 4 yo 5 harakat cho'zishimiz lozim. Shu so'zni omma odamlarimizda yo deb o'qish holati ko'p uchraydi. Qul yo ayyuhal kafirun. Bu umuman xato. Qur'onga nisbatan Qur'on tajvidiga ko'ra juda ham katta xato hisoblanadi. Yo ayyuha bo'lmaydi. Ya ayyuha mana shunday a tarzida talaffuz etishimiz kerak. Endi mana shu joyda ayyuha kalimasida ya ayyuha kalimasida ya'ni cho'zish holati ko'p uchraydi. Ya ayyuha ayyuha bu joyda tajvid ulamolari alohida ta'kidlaydilar, ya'ni shaddalik ekanini aniq bildirib mahkam bir qattiq ushlab talaffuz qilish kerak. Ayyuha ayyuha mana shunday ayyuha bu cho'zilib qoladi. Ayyuha endi mana shu joyda yana bir mubolag'aga ketish natijasida hosil bo'ladigan xato bor. U yada nimani tilni tanglayga urishda me'yordan o'tib ketganligi sababli to'qnashuv me'yordan o'tgani sababli yada tarzida havo qo'yib yuborish holati ko'p uchraydi. Ayyuha ayyuha bu xato. Ayyuha ayyuha mana shu joyda demak yadagi zammani ham to'liq aytishni unutmaslik kerak. Ayyuha ayyuha emas ayyuha ba'zilar kofirun deydi. Ayyuha ya ayyuhal kafirun kafirun emas al kafirun demak ka tarzida talaffuz etish lozim. Al kafirun kalimasida ro'ning yo'g'on talaffuzi esdan chiqmaslik kerak. Ko'pchilik buni ingichka aytib qo'yadi. Al kafirun run bu ro' ingichka bo'lib qolgan hisoblanadi bunda. الكافرون رو الكافرون mana shu tarzda aytishimiz lozim. La a'budu la a'budu da demak madni cho'zamiz. Endi undan keyingi so'zdagi xato a'budu a'budu mana shunda a'budu a'budu tarzida ayinni noaniq talaffuz etish holati bor. Yoyinki la a'budu deb o'qiydiganlar bor. Shoshib o'qib la a'budu yo'q. Bu joyda o'zi mad joiz mad, lekin buni joiz mad va vojib madlarni inshaalloh o'rganamiz. Bu yerda biz o'qiyotgan qiroat tariqasiga ko'ra madni cho'zishimiz kerak. 4 yo 5 harakat. La a'budu agar la a'budu bo'lsa ma'no tepa teskarisi bo'ladi. La a'budu ma ta'budun. Men sizlar ibodat qilayotgan narsaga ibodat qilmayman deb ayting deb Alloh buyurayotgan bo'lsa, la a'budu desa men ibodat qilaman degan aks ma'no kelib chiqadi. Shuning uchun bu alifni cho'zishni unutmaslik kerak, nihoyatda bunga hushyor bo'lish kerak. A'budu da demak ayinni to'g'ri talaffuz etish kerak. Ayinni sokin bo'lganida talaffuzi biroz murakkab hisoblanadi. Masalan, a'i'u bu ancha yengil, lekin sokin aytish.
Bunun meyarını üşeş, bu biraz meşık, meşgulat talep kıladı. Niye? A'budu deyip bunu hani bir yöre kesip koyuş hem hata, a'budu deyip çözüp etiş hem hata. Ayın ortaça miktarda demek sıkılış bilen telaffuz kılınadı. La a'budu, a'budu, a'budu. Bana şunu diye kılıp meşık kılıp bunu özleştirişimiz lazım. Şimdi bazı adamlar a'budu deyip gayinge tartıp telaffuz kılışadı. Bu nihayette kopalı hata. Ayın bu halkum ortasından telaffuz etiledi. Gayin ise halkumun yukarısından telaffuz etiledi. Mahraj tamamen başka. Fakat mahrajın yakınlığı sebeple köpçülük g'ga mail aytib qo'yadi. Bu Kur'an'ın manasını buzladigan derecedeki kopal hata hisoblanadi. Endi a'budu deb çözüp qo'yish ham bor. La a'budu. Bu ham ani ham çözmaslik kerak. A'budu. Mana shunday. Endi a'budu kalimasida ta'budun. Undan keyingi oyatlardagi mana shu a'budu ta'budun. Abidun kelimelerde umumi bitta qoida dalni yo'g'on aytish demek yo'g'on talaffuz etishdan saqlanish lozim. Masalan la a'budu du a'budu bu yo'g'on dal. Dal bunday talaffuz qilinmaydi hech qachon. La a'budu a'budu Albatta bu du'dagi zammalar to'liq talaffuz etilishi lozim. Shu bilan birga asosiysi mana dalni ingichka aytishni unutmaslik kerak. Ma ta'budun bu ham ta'budun bu du ta'budun bu yo'g'on. Ta'budun deb talaffuz etish lozim. Bu yerda ham ta'budun kalimasida ham bu du'dagi zammalarni to'liq aytish kerak. Ta'budun Ta'budun bo'lsa zamma chala bo'lib qoladi. Ta'budun ta'budun va la antum antum kalimasida ixfo qoidasi bor. Yuqorida aytdik, ixfoni inshaalloh yaqin bu tajvid darslarida o'rganamiz. Buni qisqacha aytganimizda nunni keyingi harf mana bu joyda ta undoshining talaffuziga mahrajga yashirib talaffuz etishni ixfo deyiladi. Ya'ni nutq a'zolarini ta'ning talaffuziga tayyorlagan holatda g'unna qilib biroz ushlab turish mana shu ixfo hisoblanadi. Antum kalimasida antum zamma aniq aytilishi kerak. Antum antum bu demak chala aytish bo'ladi. Antum antum mana shu antum kalimasida ham ta'ni yo'g'on aytish holati ko'p uchraydi. Antum antum bu yo'g'on ta. Bu yerda esa unday ta yo'q. Unaqa ta o'z arab tilida yo'q. Antum bu ta demak ingichka undosh, istifola undosh hisoblanadi. Abidun abiduna mana shuni ham ko'p odam abiduna deb aytadi. Abiduna yo'q, bu joyda oldin ayin keyin alif. Abududa oldin hamza fatha keyin ayin, bu yerda esa oldin ayin undan keyin fatha alif. Abiduna abiduna ma a'budu demak ma a'budu kalimasida ham xuddi la a'buduga o'xshash madni tark etib talaffuz etish holatlari bor. Wa la antum a'biduna ma a'budu shuni ma a'bud deydi. A'biduna ma a'bud bu xato. Ma a'budu Xo'p, a'bud kalimasida demak qalqala qilishni unutmaslik kerak. A'bud qalqala qilinmasa mana shunday dal eshitilmay qoladi. Va la ana bu joyda ana kalimasida
oldinda biz yozilsa-da o'qilmaydigan harflar degan darsimizda o'tgan bir belgi ishlayapti. U belgi qanday edi? U belgi vaslda o'qilmay, vaqfda o'qiladigan alifga qo'yilar edi. Va unda kalimalar 6 ta, yana bir nimada 7 ta bo'lib, yana bir rivoyatida. Lekin ularning hammasi faqat bittadan keladi, illo shu ana kalimasi ko'p uchraydi. Ana shu kalima bu yerda kelyapti. Bu joyda agar ana da vaqf qilmoqchi bo'lsak, alif bilan vaqf qilamiz. Wala ana alif bilan vaqf qilamiz. Lekin keyingi so'zga vasl qilib qo'shmoqchi bo'lsak, alif tushib qoladi. Wala ana abid. Ana abid. Ana abid mas endi. To'xtasak ana deb to'xtardik. Endi ana a'bud. Wala ana a'abid. Wala ana abid. Ana abid desa u xato hisoblanadi. Abidum ma'abattum. Bu joyda biz umumiy ravishda o'tgan qoidalardan biri tanvin agar mana shunday suratda ketma-ket bo'lib bir-biriga mingan emas, bir-biriga bir-biridan keyin ketma-ket bo'lib kelsa, tanvindagi nun tovushi aniq chiqmaydi va u nun bu joyda mimga aylanib ketadi. Shuning uchun mim harfiga shadda qo'yilgan. Abidum mana shunday. Abidum abattum abattumda dal o'qilmaydi. Ta uning o'rniga ta o'qiladi. Buni ham biz yozilsa-da o'qilmaydigan harflar degan darsimizda o'rganganmiz. Demak, agar dal aytilsa abadatum bo'lar edi. Abadatum. Lekin bu joyda dal aytilmaydi, balki idg'om bo'lib ketadi, kirishib ketadi. Ta harfiga, ta undoshiga qorishib ketadi. Shunda ta ikkita aytiladi. Ma'abattum ma'abattum wala antum wala antum ma'abiduna ma a'bud. Bu kalima, bu oyat oldingi oyat, ya'ni 3-chi oyatning ayni o'zi, shuning uchun bunda to'xtalib o'tirmaymiz. Oldingi oyatdagi kabi mulohazalarni bu yerda ham aytish mumkin. Lakum dinukum. Mana shu joyda lakum dinukum. Lakum dinukum deb aytadigan odam ko'p. Lakum dinukum. Lakum dinukum desa zamma chala. Yaxshi eshitilmay qolyapti. Shuning uchun bu joyda demak zammani to'liq talaffuz etishga harakat qilishimiz kerak. Lakum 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 emas. Lakum dinukum yana xuddi o'sha. Dinukum emas. Dinukum valiyadin. Mana shu joyda valiyadinni ko'p odam valiyadin deydi. Valiyadin, valiyadin. Bunda alif qo'shilib xato bo'lib qoladi. Valiyadin. Valiyadin. Mana shunday talaffuz etilishi lozim. Endi sura karimaning ma'nosi bilan tanishib chiqsak. Alloh subhanahu va taolo bu surada Rasulimiz alayhissalotu vassalomga xitob qilib buyruq bilan oyatni boshlaydi va bu xitob u zot alayhissalom orqali butun ummatga qaratilgan hisoblanadi. Ayting ey habibim Muhammad alayhissalotu vassalom ayt. Ayting ey kofirlar. Men siz ibodat qilgan narsaga ibodat qilmayman. Sizlar ham men ibodat qilgan narsaga ibodat qilguvchi emassiz. Va men sizlar ibodat qilayotgan narsaga ibodat qilmayman. Va sizlar ham men ibodat qilayotgan zotga ibodat qilguvchi emassiz. Ya'ni ibodat qilmaysiz. Lakum dinukum. Sizlarga o'z diningiz. Valiyadin menga
öz dinim dediler. Deb sizlarga öz dininiz, menga öz dinim deb ayt deb mana shu demak sura kalimaning ma'nolari mana shulardan iborat. Bu oyat bu sura kufrni rad etuvchi suralardan hisoblanadi. Vasvasa kelganda, masalan Alloh asrasin, ba'zi insonda qalbida iymonga vasvasa tushishi mumkin. Gohida shariatdan biror bir hukmga nisbatan insonning qalbida shubha paydo bo'lib, vasvasa paydo bo'lishi mumkin. Mana shunday paytda vasvasani qaytaruvchi eng demak samarasi ko'rilgan suralardan biri mana shu Kafirun surasi hisoblanadi. Bu surani ana shunday vasvasa paytida o'qish tavsiya etiladi. Shu bilan birga har kuni kechki payt o'qib qo'yish ham tavsiya qilingan. Bu iymonni mustahkamlash, uni demak doimo chang g'uborlarini ketkazib, yangilab turishga xizmat qiladi. Albatta, suraning o'zini o'qish bilan birga ma'nolarini bilib olishimiz kerak va mana shu ma'nolari orqali biz surani o'qiyotganimizda, namozda o'qiganimizda, boshqa joyda o'qiganimizda uning ma'nolari qalbimizga borgan sari singib borib, inshaalloh Qur'on axloqiga musharraf bo'lsak, ajab emas. Endi sura-i karimani butun o'qib qo'yamiz. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم محترم عزيزلر اوتكن گل سورالرنی قنده یادلاش حقیده براز سوز سورگن ایدیک اوشه سوزمزنین تولوق راق سورتنی yana qayta takrorlashimizni so'rashgan ekan. Shu bois mana shu suralarni yodlashda qaysi usulda yodlasak yaxshi degan savolga qisqacha javob berib o'tishga harakat qilamiz. Avvalo suralarni yodlash uchun bir xil vaqtni tanlashni yo'lga qo'yish kerak. Masalan, har kuni kechki payt tayyorgarlik qilib o'qib, ertalab turib yodlab sanab qilish kabi. Yoinki insonning boshqa yumushlari bor odamlarni. Mana shu o'zingizning yumushingizga moslab. Qaysidir vaqtda Qur'on yodlash uchun kunda o'sha soatni Qur'on mashg'uloti uchun ajratsangiz, 3, 4, 1 hafta 10 kunda yodlash samarasi salkam 50% o'sadi inshaalloh. Tajribada shu narsa bor. Nega desa, mana ovqat ertalab nonushta qilamiz, nonushta. Ertalab nonushta qilganimizda agar bir kun 8da, bir kun 9, bir kun 7, bir kun 6 qilib nonushta qilinsa, bunda demak tartib buziladi. Lekin har kuni bir xilda soat 7da nonushta qilib yurgan odam oshqozoni, demak ovqat hazm qilish a'zolari ovqatga
ovqatni qabul qilishga, hazm qilishga moslangan holatda o'sha soatga yetib boradi. Soat 7 bo'lishdan 10 daqiqa oldin ochlikni his qilasiz. A'zolar butun nutq hazm a'zolari hammasi ovqatni hazm qilish uchun tayyor bo'lib, buni qabul qilishga hozirlanib turadi. Xuddi shuni singari har kuni bir xil vaqtda yodlab borilsa, odatda yodlash uchun harakat qilgandan so'ng miyadan ajrab chiqadigan suyuqlik va boshqa jarayonlar bir hafta 10 kunda o'sha soatga o'zi hozir va nozil bo'lib tayyor bo'lib turadi. Bu degani yodlash uchun demak eng qulay holat yuzaga keladi. Agar bir pas o'qib turib, keyin u yodlash holatini miyada olib kelinayotgan bo'lsa, bir hafta 10 kundan so'ng soati bir xil bo'lgan taqdirda o'sha soatda o'zida demak miya yodlash a'zolari ma'lumotni yodlash uchun tayyor bo'lib hozirlanib turadi. Buning uchun eng munosib vaqt mana darsni tayyorlash uchun eng munosib vaqt bu kechki payt. Xomaki o'qib yotish, xomaki yodlab yotish, ertalab turib bir yo'la to'liq yodlab sanoq qilish hisoblanadi. Kechki payt masalan mana Kafirun surasining bir oyat bir oyat qilib o'qib, yoki ikkita oyatni bir qilib o'qib, deyarli yodlanib qolganda keyingisiga o'tish. Undan keyin ikkalasini qo'shib 3-chi, 4-chi oyatlarga o'tish. Mana shunday qilib, mana shu 4 qatorli sura, yoki 5, 6 qatorli, 7 qatorli darsni oyatma oyat, qatorma qator, agar oyatlar masalan bir qator bilan ikki qator o'rtasida bo'lsa, albatta oyat tugallanadi. Lekin oyat tugallanishi uzun bo'lib ketdi. 5 qator, 7 qatorli oyatlarda esa to'xtash uchun qo'yilgan vaqf belgilaridan bo'lib-bo'lib bir qator, bir yarim qator o'rtasida yodlash uchun demak alohida ajratib olinadi. Birinchi oyatni, birinchi qatorni yodladingizmi? Uni yaxshi o'zlashtirgach keyingisiga o'tasiz. Yoki yodlanay deb qolish. Kechki payt o'qiyotganda yodlanish shart emas, yodlanay deb qolish darajasiga olib kelib, keyingisiga o'tib boriladi. Oxirida ertagalik darsni to'lig'icha jamlab, masalan, Kafirun surasini to'lig'icha jamlab 4, 5, balki 10 marta o'qib qo'yib, keyin yotish kerak. Bunda o'sha dars tayyorlagandan so'ng kompyuter ishlatish, telefon ko'rish va boshqa ma'lumotlarni miyaga uzatish holatlardan chetlanish kerak. Agar shunday bo'lsa, harakatning juda katta qismi samarasiz ketadi. Ertalab turib, nonushtadan oldin ovqatlanmay turib, surani kechki payt yodlanay deb hozirlangan, hayotlanay deydigan darajada hozirlangan saboqni hech yo'q 5-10 ta o'qib qo'yish kerak. Shunda tusmondan yodlanib ham qoladi, keyin choy ichish kerak. Agar iloji bo'lsa, choygacha sanoqni qilib qo'yish kerak. Bu qanday bo'ladi desa, choydan masalan 1 soat, 1 yarim soat oldin uyg'onib, kechqurungi darsni namozdan oldin albatta namozga turadi. Endi namoz kechikkan payt yo boshqa holatlarda hisobga olib umumiy qilib gapiryapmiz. Demak, ertalab turib o'sha kechqurungi saboqni butunicha o'qib, keyin 5-10 ta o'qigandan so'ng, keyin oyat-oyat kechki payt qanday taqsim qilgan bo'lsa, xuddi o'shanday bir qator, ikki qatordan qilib taqsimlab yodlab keyingisiga o'tib, keyin hammasini jamlab yana yodlab tiklab qo'yib keyingisiga o'tib, mana shunday qilib yarim bet qiladida, keyin qo'lga tasbihni oladi va 100 marta aylantiradi. Agar dars bir bet bo'lsa, masalan yarim betdan 66 tadan qilib, keyin 33 tani butun bir bet o'qish uchun ajratib qoldiradi. Bunda ham demak yoddan ustun o'qigan hisoblanadi. Yoddan o'qishning foydasi juda ko'p, lekin bitta noqulay jihati bor, u ham bo'lsa Qur'onni, mushafni ko'zda saqlab qolish imkoniyati juda oz bo'ladi. Yodlaguncha sanoq qilishga hojat yo'q va buni foydasi bor. Tajribada shu narsa ko'rilganki, sanoqqa e'tibor berilsa, yodlashga e'tibor pasayib qoladi. Bor e'tibor 50 ta qilishim kerak, 100 ta qilishim kerak, 150 ta qilishim kerak bo'lib qoladi. Lekin avval yodlab, keyin sanoq qilinsa, bunda miya o'z-o'zidan yodlash uchun intiladi va bu zihnni borgan sari kuchayishiga sabab bo'ladi. Endi mushafga qarab o'qishni ham o'ziga yarasha foydasi bor, faqat yoddan o'qiversa ham noqis jihati bor. Hali aytganimizdek, yoddan sanoq qilishning o'z yutuqlari bor, qarab sanoq qilishning o'z yutuqlari bor.
Qarab sana qilishda mushafdagi oyatning, suraning kalimalarining o'rni ko'zga o'rnashib, xotirga o'rnashib boradi. Faqat yoddan o'qiya o'qiversa, yoddan o'qiversa, bunda o'sha xotira demak yaxshi o'rnashmay qoladi. To'g'ri, masalan, yodlaguncha qarab o'qiydi. Lekin yodlagandan keyin ham yoddan sanoq qilayotganda bir 30 tada bir 5 marta, yoyinki bir yo'la oldin 50 tani yoddan o'qib, keyin 60 ta uchun 10 tani qarab o'qib, mana shu tartibda qarab o'qishni ham mana shu 100 ta sanoqni ichiga kirgizish kerak. Lekin qarab o'qilgan, demak, sanoq 100 tani ichida 10 15 tadan o'tmasligi lozim. Undan ko'piga, masalan, adashib ketib qarab qo'yganini ham haligi 100 ta sanoqqa qo'shilmaydi. Mana shunday qilib darsning sanog'i yetkazilgach, kechki payt yana ertagalik saboqni haligindek xomaki tayyorlab yotiladi. Ertalab turib uni yodlab sanoq qilib qo'yiladi. Shu bilan birga kunduzi bilan o'qiladigan namozlarda mana shu bugungi saboqni takror o'qish kerak. Shunda 20 dan ortiq, 25 marta, taxminan 25 tacha sanoq yetadi va namozdagi sanoq namozdan tashqaridagi sanoqqa nisbatan 5-10 barobar quvvati kuchli hisoblanadi. Agar kimdadir bu mana shu tajribani sinab, o'zida yutuqlar sezsa, bizga xabar qilsa, masalan, shaxsan men o'zimga mana shu narsa qiziq hisoblanadi. Buni bilib qolsak, bizga inshaalloh bu fikrlarimiz yana ham qat'iylashishiga turtki bo'ladi. Mabodo takliflar bo'lsa, yoki bu tartibdan ko'ra boshqacha tartiblar ham albatta bor. Kimgadir, masalan, ko'pchilikka mana shu narsa ma'qul bo'lyapti degan tartib agar o'zida tajribasi bo'lsa, uni ham o'rtoqlashsa, inshaalloh Alloh nasib qilsa, mana shu Qur'onni yodlashga doir, demak, bitiklarimizga o'sha ma'lumotlarni ham qo'shib yuborishga harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bu sura-i karimani o'rganishimizda o'zi madadkor bo'lsin, o'zi muvaffaqiyatlar bersin, ajrining savobini mo'l ko'l qilib ato qilsin. İnşallah kelgusi darsimiz, suhbatimiz shu oyning, demak, kelgusi payshanba kunida 21 dekabr bo'lar ekan. 21 dekabr kuni mana shu unday kechki soat 8 da inshaalloh Alloh eson-omon didor ko'rishimizni nasib aylasa, navbatdagi sura Kavsar surasini o'rganishga o'tamiz va Maun surasini ham qo'shib o'rganishga harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi ana o'shanga eson-omon muvaffaq bo'lishimizni nasib aylasin. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.